Ma'lum. Shuncha bo'lgan. Oldisi gimnastika, apagri haligi nima deydi, stadion qo'yilgan. Stadion qo'yilgan. Programma bosilgan, suv datchiklar ko'rsatib turadi behijob. Arada keyingi Cobaltimiz 2024, 32 ming пробег da yurgan, 11 400 aytilyapti. Qiziqadiganlar bo'lsa, mana 2024, краска si toza, пробег ichi 41 ming yurgan ekan mana. 18 ming yurgan. 18 ming yurgan. Trabant, to'rtinchi поколение ekan mana. 2019, mexanika pozitsiyada, sizlar buni 9400, yili nechi dedingiz? 19, 9400 dan kelishadigan joylari bor ekan. Demak, 9 atrofiga kelishaverasizlar ekanda. Oxiri 11. Oxiri 11 400. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Qudratillo o'z kanalining qadrli obunachilari. Xudo xohlasa, bugun ko'rib turganinglardek yana Andijon mashina bozoridan sizlarga Cobalt narxlarini обзор qilib beramiz bir qator. Video davomida ko'rsanglar bo'ladi. Arzonlarni qo'yib boramiz albatta. Bittadan like deb bosinglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Shu Cobaltdan boshlaymiz. Yil necha ekan aka buni? 2024, пробег i 35 ming yurgan, краска si toza. 35 ming yurgan, краска si toza. Propani поколение? Yumshoq baloni bor ekan. Ha, propanlari bor ekan, mana qaranglar. Ha, avtomat коробка, ichki holatlari yaxshi. Holati zo'r desa ham bo'laveradi mana. Orqa holatlari ham zo'r mana. Kapot ochib yuborasizmi aka? Balon holatlari ham yaxshi. Obunachilar, qiziqqanlar bo'lsa, bittadan like bosinglar. Mehnatimiz qadrlagan holda. Ha, bu yerda mana propan balonlari bor ekan, kattagina, 65 talik ekan. Ha, yangi deb turibdi obunachilar, qiziqadiganlarga. Aka, qancha aytyapsiz buni? 800dan tushib beradi. Keyin bo'laveradi, men shunday. 10 800mi? 11 800. 11 800dan o'tib beradigan joylari bor ekan. Gem beriladi, ha? Nasiya savdochi? Nasiya savdo yo'q, faqat naqd. Yetmagan bo'lsa-chi? Biror oyga 1000, 2000 yetmasa kelishaveradi bemalol. Obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Nomeringizni aytib o'ting. 88. 88 766 37 37. 37 37 raqamlarga aloqaga chiqib, to'liq va batafsil ma'lumotini olaverasizlar. 25, 30 necha ming yurgan dedingiz? 24 35. 24, 35 ming yurgan ekan mana. Bitta Cobaltimiz qiziqadigan vatandoshlarimizga, yili necha aka buni? 21. 2021, пробег i qancha? 184. 184 ming yurgan, 2021 yilda ishlab chiqarilgan Cobaltimiz, holatlari zo'r, diskalariga e'tibor beringlar mana. Saqa diskalari bor ekan, нормальный ekan, holati zo'r. Salon holatlari mana. Orqalari mana. Aka, buni baloni qanaqa, propanmi, metanmi? Balon. To'rtta eshik shuncha bo'lgan. O'sha oldisi gimnastika, apagri haligi nima deydi, stadion qo'yilgan. Stadion qo'yilgan. Programma bosilgan, suv datchiklar ko'rsatib turadi behijob. ABS, konditsioner bor. Ha, qancha aytyapsiz aka? 10 500 deyapmiz. 10 500. 10 500 dan kelishsanglar bo'lar ekan obunachilar, qiziqadiganlar bo'lsa. Bozor qancha qilyapti aka, sir bo'lmasa? Qimmat, hali qimmat. Endimi? Endi. Xudo xohlasa, endi 10 500 ga kelishaverasizlar obunachilar. Anaqa chiqadimi? Ген chiqadimi? Chiqaradi aka. Генеральный beriladi. Nomeringizni aytib o'ting. Nomer. 93 690 51 90. 93 690 51 90 raqamlariga aloqaga chiqib, to'liq ma'lumotini akamizdan olsanglar bo'laveradi. Bitta shumi yo yana bormi? Mana shu bizniki. Mana shular ekan. Qani, dehqonchilik ekan mana. Tagi Cobaltimiz qiziqadiganlarga, yili necha aka buni? 2022 yil ishlab chiqarilgan. Пробег i qanaqa? 140 ming yurgan. 140 ming yurgan. Holatlari yaxshi. Yem beriladi. Qancha aytyapsizlar? 10 200, kelishadigan joylari bor ekan mana. Ha, 148 ming yurgan ekan mana. Obunachilar, qiziqadiganlar bo'lsa, kapotlarni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Avtomat ekan eng qizig'i. Ma'lum holatlari. Yaxshi. To'rtinchi поколение propanlari bor. To'rtinchi поколение? Aha, to'rtinchi поколение propanlar qo'yilgan ekan. Mana. Kapot holatlari. Zo'r. Bozor qancha qilyapti aka buni? Bozor qancha qilyapti? 9850 berishdi. 9850 berishibdi. 10 tepasiga kelishaverasizlar ekanda, demak. 10 tepasiga gaplashishlar ekan. Nomer aytib o'tasizmi? 93 203 98 55. 93 203 98 55, ha, 98 55 raqamlarga aloqaga chiqib, to'liq ma'lumotini olsanglar bo'laveradi bemalol. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganinglardek keyingi Cobaltimiz 2024, 32 ming пробег da yurgan, 11 400 aytilyapti. Qiziqadiganlar bo'lsa, mana. Holatlari yaxshi. 32 ming. Gazi qanaqa ekan buni? Metan, propan? Gazi pedalda. Metan ekan a? Pedalda, pedal. Metan gazlari bor ekan mana. Yoqilg'isi. Qiziqadiganlar bo'lsa, nomerlarni aytib o'tamiz. 91 488 40 43 raqamlarga aloqaga chiqib, to'liq ma'lumotini olsanglar bo'laveradi, obunachilar mana. Yonboshdan ko'rinishlari. Salondan ko'rsatib qo'yamiz bir qator. Yangidek turibdi ekan mana. Orqa holatlari ham yaxshi. Kobaltimiz qiziqadigan obunachilarimizga yili necha aka buni? 2024, kraskasi toza, probegichi? 41 ming yurgan ekan mana. Holatlari yaxshi. Qancha aytyapsizlar aka, sir bo'lmasa? Ha? 11,5 kelishsa bo'laveradi yana. Malibu bar qo'yilgan ekan, eng asosiysi qaranglar mana avtomat. Monitor ham qo'yilgan ekan mana, monitorni ham ko'rsatib o'tamiz. Gazi qanaqa aka, metanmi, propanmi? Metan ballonlari ham bor ekan mana. Obunachilar qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol. Qudratillo o'z kanali aka YouTube'da. Obuna bo'lmagan obunachilarimiz bo'lsa, obuna bo'lib olinglar, albatta foydali bo'ladi. Keyingi bozordan ham qiziqarli qilib qo'yib boramiz. 11,5 o't beramiz, xayriga deyishyapti akalarimiz. Nomer aytib o'tasizmi? 93lik 411 3706. Qayerda mashinasi bu aka? Gen berasiz a? Asakani mashinasi generalni beriladi. Obunachilar qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar, bemalol. Tagi Cobaltimiz obunachilar 2020 yevro ekan, yevro dedingiz a? Yevro ekan mana, obunachilar qiziqqanlar bo'lsa. Avtomat korobka. Qancha aytyapsizlar aka buni? 168 ming yurgan, kraskalari toza. 168 ming yurgan, kraskalari toza. 9600 dan. Yili necha dedingiz? 2020 9600 deyotgan akamiz, qaranglar. Salonlari ham yangi ekan. Gazi qanaqa? Metan, propan? Metan. Metan ballonlari bor. Поколение. Bozor qancha qilyapti aka? Qilyapti endi, kelishamiz, telefon qilish. Nasiyaga qancha ko'radimi? Biror oyga chiqadi. Biror oyga, bir 3-4 oyga chiqmaydimi? Yo'q. Na, biror oyga yetmay qolgan joyi bo'lsa kelishaverasizlar obunachilar. Beraveramiz. Bankka beraverasizlar. Anaqa generalniy beriladi. Beriladi. Nomer aytib o'tasizmi? 88lik 88lik 997 necha? 997 997 0333. 0333 raqamlarga aloqaga chiqib batafsil ma'lumotini akamiz o'zidan olsanglar bo'laveradi. 2025-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt so'ragan obunachilarimizga mana, probegi qanaqa buni? 18 ming yurgan. 18 ming yurgan. Trapant 4 pokoleniya ekan mana. 2025 yangidek turibdi ekan mana. Salon holatlari. Avtomat korobka, kapotlar ochiladi mana. Kapotlarni ham bir qator ko'rsatib o'tamiz. 4 pokoleniya. 4 pokoleniya. Kraska tozami? Toza. Hozir ishlarni ko'rsatib o'tamiz. 18 ming yurgan. 4 Mana. Kapoti. Lekin 12 mingga beraman deb. 12 mingga Boshiga so'z kerak. Ha, shunaqa. bo'lishi 12 mingga beraverar ekan mana. Narx aytmay 12 mingga beraman. 12 ming oxiri deyapti. Nomeringizni aytib o'ting. 94lik. 94lik 911 911 70 90. 70 90 raqamlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Gen beriladi. Ha, beraman. Gen ham berilaveradi mana, aloqaga chiqib ko'rasizlar bemalol. Cobaltimiz qiziqadigan obunachilarimiz uchun yil necha aka buni? 2019 mexanika pozitsiyada, qiziqadiganlar uchun mana. Kraska qanaqa aka? 107 mingga, kraskasi toza. 107 ming yurgan. Kraskasi toza. Holatlari yaxshi. 1,5 ming dollar navoroti bor. 1,5 yillik navroti bor. Malibu bu bar, Malibu rol qo'yilgan ekan. Rol qanaqa, qayerdiki? Trekerdikimi? Treker rol ekan mana. Shunga bo'lgan. Propan nechtalik? 56 talik. Pokoleniyami? 4 pokoleniya. 4 pokoleniya. Qancha aytyapsizlar buni? 9400dan o'tib beradi. 9400. Yili necha dedingiz? 19. 19 9400 dan kelishadigan joylari bor ekan. Demak, 9 atrofiga kelishaverasizlar ekanda. Yumshoq ballonlari bor ekan. Diskalar qo'yib. Ballonlar ham yangidek turibdi mana. Gen berasizlar, ha? Yana chiqadi. Nomer aytib o'tasizlarmi? 97lik. 97lik 985 985 0550. 0550 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Hurmatli obunachilar, kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa obuna bo'linglar, albatta hammaga foydali va manfaatli bo'ladi. Har bozordan, Andijon moshina bozoridan sizlarga moshinalar narxlarini obzor qilib, Qudratillo o'z kanalimizga joylab boramiz. Qani ketdik. Navbatdagi Cobaltimiz 2024-yil ishlab chiqarilgan. Probegi qanaqa buni? 19500 kilometr. 19500 kilometr yurgan ekan mana. Salon holatlari yangidek turibdi mana, qiziqadiganlar uchun. Mana. Kapotni ham ochib bir qator ko'rsatib beramiz. Mana. Metan gazni to'rt ochib beraman. Aha. Bismillah, qani? Metan buni gazi. Metan nechtalik? 100 talik, 80 talik? 90 talik metan balon ekan mana. Qancha aytasizlar aka buni? Buni oxiri 11 400 ga berib olasiz. Oxiri 11 400. Nomer aytib o'tasizmi? 97lik. 97lik. 985. Necha? 985. 985 0550. 0550 raqamiga aloqaga chiqib, to'liq ma'lumotini olaverasizlar mana. Gem beriladi, nasiya savdo bor a? Narsa savdo, gem beriladi xolos. Gem beriladigan, nasiya savdo yo'q ekan. Obunachilar, gaplashaverasizlar akamiz nomeriga telefon qilib, bemalol qiziqadiganlar bo'lsa, to'liq ma'lumot berib o'tadi. Navbatdagi Cobaltimiz qiziqadigan obunachilarimiz uchun. Yili necha aka buni? 2024-yil ishlab chiqarilgan, пробег lari 41 ming. 41 ming yurgan. 41 ming yurgan mana. Краска qanaqa aka? Краска si toza. Gem berasiz? Gem beriladi, avtomat, holatlari yaxshi, ichlari toza ekan mana. Qiziqadiganlar bo'lsa, hozir kapotni ham ko'rsatib yuboramiz bir qator mana. Kapot ochib yuborasizmi aka? Kapot ochib yuborasizmi? To'rtinchi поколение propanmi? Propan. To'rtinchi поколение propanlari bor ekan mana, obunachilar. Qiziqadiganlar bo'lsa, konditsioner bor a? Konditsioner bor, hamma. ABS, konditsioner, hamma yo'g'i bor. To'rtinchi pozitsiya, avtomat mana. Qancha aytyapsiz aka buni? 11 300. Yili nechi dedingiz? 24, 11 300. Kelishadigan joyi bor a? Краска toza dedingiz a? Toza краска. Ha, пятно lari bor ekan, kichkina kichkina. Пятно si yo'q mashinada, tomchida tegib. Ha, tomchi emas joyga teggan joyi bor ekan. Obunachilar, gem beriladi, qiziqadiganlar bo'lsa, nomer aytib o'tasizmi? 93. 93lik. 3 6. 3 6. 17 96. 17 96. 666 17 96 raqamlariga aloqaga chiqib, bemalol shu Cobaltimizga kelishsanglar bo'laveradi bemalol. Cobaltimiz qiziqadigan obunachilarimiz uchun. Yili necha aka buni? 23. 2023, пробег i? 66 ming yurgan, toza, propan gazlari bor. 66 ming yurgan, toza, propan gazlari bor ekan. Propan nechtalik? Tabletka. Поколения mi? Поколение tabletka balon ekan. Mana kapot holatlari, obunachilar, qiziqadiganlar bo'lsa. Краска qanaqa aka? Tozami? Gem beriladimi? Berilaveradi. Yana ham berilaveradi. Balon holatlari yaxshi ekan mana. Obunachilar, gem beriladi. Qancha aytyapsiz buni? 11 200 deyapmiz, o't beramiz kamida. Bozor qancha qilyapti? 600 700 qilishdi. Yili necha dedingiz? 23. 2023, 11 200 ha? Ha, 10 ni pastiga kelishaverasizlar ekan, 11 ni pastiga. Endi chipcha o'tib beraveramiz. Nomer aytib o'tsangiz? 97lik. 97lik. 060 02 24. 060 07 02 24. 02 24 raqamiga aloqaga chiqaverasizlar. Nasiya savdo chiqadimi? Chiqadi. Bir 7-8 ming puli bo'lsa, 5-6 oyga beradi. Demak, yetmaganini kelishsa bo'laveradi. Aloqaga chiqaverasizlar, batafsil ma'lumotini akamiz o'zi beraveradi. Cobaltimiz, obunachilar, yili necha aka buni? 25. 2025-yilda ishlab chiqarilgan, пробег lari? 27 ming yurgan. 27 ming пробег ekan. Краска toza bo'lsa kerak a? Краска toza. Yili yangi ekan, краска toza, avtomat коробка, holatlari yangidek turibdi. Ha, ideal desa ham bo'laveradi, obunachilar. Qiziqadiganlar bo'lsa, mana gaplashaverasizlar akamiz bilan. Qancha aytasiz aka buni? Buni aka 12 200 dan o'tib beramiz. 12 200. 200 dan o'tib beramiz. 25 dedingiz a? 25, gazi bor aka, to'rtta yumshoq balon. 12 200 dan kelishadigan joylari bor deb akamiz. Gem beriladi, ha? Endi iloji boricha O'tkazib olgan yaxshi. Lekin 5-6 oygacha berilaveradi. O'tkazib olguncha, imkoniyati bo'lguncha endi unga ham лишний chiqim bo'ladi-yu. Mana shu nomer beriladimi? Endi xudo xohlasa harakat. Mana qaranglar. A 710 AA nomerda bir 3 oy yoki 6 oygacha генеральный qilib olsanglar bo'laveradi akamiz bilan kelishgan holda, keyin qolganini imkon qadar o'tkazib olishlar kerak lekin. Oxirini qancha bozor qancha qilyapti o'zi? 12 200 dan o'tib beramiz endi hali haligi. Har xil so'rashyapti, ha? Har xil so'rashyapti. Nomer aytib o'tasizmi? 93lik. 93lik. 258 258 88 88 84. 84 raqamlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotni hoji akamiz o'zidan olsanglar bo'laveradi bemalol. Bittadan like bosinglar, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'linglar. Cobaltimiz qiziqqan obunachilarimizga, yil necha ekan aka buni? 20 aka. 2020 yilda ishlab chiqarilgan, пробег i 282 ming. 282 ming yurgan, краска sichi? Top toza. Top toza. Metan, propan? Metan. Metan, temir metan qo'yilgan ekan. 100 talik, 100 talik metanlari bor, mexanika pozitsiyada. Qancha aytasiz buni? Buni oxiri 8600 bo'lishi. 8600, kelishadigan joy bor, a? Yo, oxirimi? Ha, oxiri. 8,5 ga berasizlar ekanda, demak. Yo'q, o'zi 8600 oxiri. Oxirgi narxini 8600 ga beramiz deyishyapti mana. Qiziqadiganlar bo'lsa, nasiyaga bo'lsa ozgina qo'shiladi. Variant bor ekan. Vodiy bo'ylab variant bera olamiz. Vodiy bo'yicha variantga nasiya savdo asosida kelishsanglar bo'laveradi obunachilar. Eng kami qancha bo'lishi kerak puli? Hop, oldindan 4000 bersa 6 oygacha kelisha olamiz. Barter variant 3000 bo'lsa-chi? xohlagan bo'laveradi. 3000 bilancha qisqaroq muddatga qilib beramiz. Ha, qisqaroq 3-4 oygada demak, ha? Ha, shunaqa. Muddatga qarab kelishaverasizlar demak. 30 ta. Muddatga qarab kelishaverasiz. Nomer bumi? Ha, asaka. 99 277 07 10 raqamlarga aloqaga chiqib turib, to'liq ma'lumotini akamiz o'zidan olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, mana bu yerda yana bittasi bor, 2019 yil ishlab chiqarilgan. 132 ming пробег da yurgan. Holatlari yaxshi. Краска tozami? Краска toza ekan mana. Mana kapot holatlari. Краска si mana bor aka. Qayerida? Mana. Mana bunday kelgan, shilingan. Shilingan xolos. Mada пятно si bor. Keyin maga bunday bo'lib краска tushgan. Ichiga o'tmagan, удар bo'lmagan. Usti shilinganligi uchun sepilgan. Qancha aytasizlar buni? Buni ham oxiri bo'lishi 8500. 8500. Bu ham vodiy bo'ylab chiqaradi variant. 2019, 8500 ekan, qaranglar mana, qiziqqanlar bo'lsa. Motor ходовой lari javob. Nomer aytib o'tasizmi? 99lik 99lik 227 227 07 10. 07 10, qaranglar mana. Xohlasanglar buni 8400 ga tanlanglar, xohlasanglar buni qancha? 8600. Bu 8500, mana 8600. 8500, 8600. Ikkovsidan bittasini tanlayverasizlar. 20, buni 19, bunisi 20, 20. 182 ming yurgan, 132 ming yurgan. Ha, ikkovsida ham metan bor. Ha. Ikkovsida ham metan bor. Nomer aytib o'ting. 99lik Xo'p, 227 xo'p. 07 10. 07 10 raqamlarga aloqaga chiqasizlar. Gem beriladi. Ha, ikkalasini xohlagan hujjati bo'laveradi. Ikkovsiga ham gem beriladi. Nasiya savdo asosida eng kami 3000 bilan chiqaveradi. 3-4 oyga, 6-7 oyga, endi uni o'zinglar o'zaro kelishaverasizlar aloqaga chiqib. Navbatdagi Cobaltimiz qiziqadigan obunachilarimiz uchun, yili necha aka buni? Yili 18. 2018 yilda ishlab chiqarilgan, пробег lari 142 yurgan. 142 ming yurgan. Xo'p, Propan toza. Propan toza. Qancha aytasiz buni aka? Mexanika pozitsiyada mana. 8800 dan o'tib berasiz, ha, demak. 8800 dan kelishadigan joylari bor ekan. Nomer aytib o'tasizmi? 93. 93lik 904 904 90 77. 90 77 raqamlariga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumotini olsanglar bo'ladi, bemalol kelishaverasizlar. Toza.